Rahmat, rahmat. Qulluq bo'lsin. Sog'lik bo'lsin. Sog' bo'lsin. Dilguzarmi? Ha. Ehtiyot qilasiz uni. Buni Ha. Hozir men bu sovg'alar ko'rib, shunga qarab qo'shib aytasan. Ko'rib oling, bo'pti aka, ko'rib olingchi. Yoqadi degan umiddaman. O'zi ko'nglingiz nozikligini bilib o'zim tanladim lekin. Ha. Muborak bo'lsin, televizorlarda ko'rib. Nima ekan? Xursand bo'lyapmiz. O'zimiz uyda televizorni yalang'ochlab uramiz. Bu yangi aka. Ya yangi. Amin. Ehsongarlar, ehsonlar dargohida qabul qilsin. O'g'il qizlarimizni, farzandlarimiz o'nib o'sib, katta yigit qizlar bo'lib bizga shu rahmat olib keladigan bo'lsin. Do'stlarimiz ham omon bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Ana endi kimligini aytaman aka. Hop. Ha, Shurik, ha, Shurik ukam bor-u. Ha, endi ukam aytdi, aka boshqacha bo'lsin. Akam meni o'zim yetib borolmayman ekan. Ha, o'shanga meni nomimdan kirib tabriklab chiqing aka. Rahmat. Esda qolsin. Men yaxshi ko'rishimni ham aytib qo'ying dedi aka. Joningiz sog' bo'lsin. Bunaqa yoshlardan ko'pini ko'ring ilohim. Rahmat. Xudoylar farzandlarni baxtiga, shu jigarlarni baxtiga, akamlarni baxtiga. Ha, salomat bo'ling. Rahmat. To'ling. Hozir ijro qiladigan qo'shig'im hali hech qayerda aytganim yo'q edi. Bugun siz uchun bir kupletni aytib beraman, Xudo xolasa. Menda bor, qara. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Na g'amim bor, na kamim bor. Tashvishimga hamkorim bor. Maqtanaman hammaga. Mening tog'dek akam bor. Oilam deb qayg'urib, yonim doim yonimda turib, bizga kelajak qurib yurgan aziz akam bor. Oilam deb qayg'urib, doim yonimda turib, bizga kelajak qurib yurgan aziz akam bor. Bizga kelajak qurib yurgan aziz akam bor. Aka salomat bo'ling. Ha, Xudo xolasa gapingizni oldim. Tez kunlarda bo'laveradi, o'chirib qo'y. Yana marta o'chirib yoqsangiz sal yarkiroq chiqadi. Bu qo'shiqni Xudo xolasa tez kunlarda premyerasini televideniyada qilib beramiz. Akamda aprelda tug'ilgan kuni kelaman yana degan eshitganman. No, YouTube'larga joylagan ekan Begijon. Xudo xolasa aka joni. Hakim akam tug'ilgan kuni ham shu oydami? Xudo xolasa mana shu 23 kun. Yasha uka, mana bir ikkita qo'shiqlaringni sevimlida konsertlarda, nimalarda, mana televideniyalargacha yetib borib chiqib aytyapsan. Endi nima bo'lsa ham biz ko'zimiz bilan tanigan odamimiz g'ururlanamizda televideniyaga chiqib qo'shiq aytib, ovozing yaxshi. Ha, misol mana u bizni vodiydan boshqa yerda odamini ma'nosi bo'lmaydi qo'shig'inida. Ko'proq bashalik naqoratga nima bo'lib qolaveradi, qaytaraveradi. Bizniki bolalarni nekali nimasi ham tushadi-da. Ilohim. Yasha, seni hamchi ilohi amin. O'nib o'sgin, mana akalaringni panohida, mana hoji onalarni panohida. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan xalqlar artist unvonlarini olgin. Biz doim g'ururlanib, faxrlanib yuraylik a. Uka. Ha, bular uka katta rahmat sen ham. Mana endi katta boshingni kichik qilib mana kelib shunchalik qo'shiqlarni aytib. Yo'q, endi hozir seni hozir shu ko'chagimizda mavqeingga rahmat uka katta. Alloh sog' bo'lsin aka. Farzandlar baxtiga sog' bo'ling. Endi ijro qiladigan qo'shig'im ana endi farzandlarim nomidan sizga aka. Bu yigitlarni ko'chada ko'kragini kerib, maqtanib yurishiga sababchi bu 99% otalarimiz bo'lar ekanda. Ha? O'shaning uchun aka salomat bo'ling, uzoq bo'lsin, farzandlar baxtiga salomat bo'ling. Turibman ko'ksim kerib, g'urur taqoyasida, yuribman davram surib, dadamni soyasida, qaddi tik bir qoyaman, dadamni soyasida, men badavlat bolaman, Dadamni soyasida turibman ko'ksim gerib, Go'rur taqqa yassida yuribman davrim surib, dadamni soyasida ravon umr yo'llarim, gulzar o'ngu so'llarim, ko'kka yetar bo'ylarim, dadamni soyasida, ey dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman davrim surib, dadamni soyasida, ey dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman davrim surib, dadamni soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim, dadamni soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim hech so'nmadim, dadamni soyasida, ey dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman davrim surib, dadamni soyasida, ey dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman davrim surib, dadamni soyasida yuribman davrim surib, dadamni uyingizda malika bo'lsin, mayli qasr saroylar qurmang, ko'nglidagi yarim oy to'lsin, qiz bolani hech qachon urmang, tong otmasdan uyg'onsa sahar, so'ramas sizdan bir shahar, baxtli bo'lsin desangiz agar, farzandingiz hech qachon urmang, baxtli bo'lsin desangiz agar, qiz bolani hech qachon urmang. Ko'zlarida porlasin quyosh, dudoqlari jim qotmasin tosh, axir qizlar bo'lmaydi bebosh, qiz bolani hech qachon urma, yarashtirib ro'mol o'raydi, sizga haqdan jannat so'raydi, qiz bolani urib bo'lmaydi, qiz bolani hech qachon urmang, sizga haqdan jannat so'raydi, qizingizni hech qachon urmang. Endi qizlarimiz aka ko'proq otalarga mehribon bo'ladi. Qiz mehribon kuyunchak bo'lar, bir kun kelib kelinchak bo'lar, ota uyga mehmondir bular, qiz bolani urib bo'lmaydi, ota uyga mehmondir bular, qiz bolani urib bo'lmaydi, ey farzandingiz urib bo'lmaydi, qiz bolani urib bo'lmaydi. Yo'qlagan ukamni ham umri uzoq bo'lsin, rizqi baland bo'lsin, mana onasini baxtiga, mana farzandlarini baxtiga. Topganlariga Alloh baraka bersin. Men shunchalik yo'qlabdi, Alloh yo'qlasin. Umri uzoq, rizqi baland bo'lsin. Doim el haqi oldi yigitlar bo'lib yursin. Allohu akbar. Salomat.